O'zbekiston tabiiy gaz eksport qilmasa, tushum 1 trillion so'mga kamayadi. Mamlakat mustaqil bo'lganidan beri neft va gaz sohasini rivojlantirish uchun 30 milliard dollardan ortiq sarmoya kiritilgan. Shunga qaramasdan, gaz qazib olish hajmi so'nggi 5 yilda tushib ketgan. Pandemiya sabab bu yil gaz eksporti o'tgan yil bilan solishtirganda 78% kamaygan. Eksport kamaygan bo'lsa-da, u aholiga yetib bormayapti. Mirziyoyev aholini gaz bilan ta'minlash uchun eksportni yana kamaytirishga topshiriq berdi. Moliya vaziri Timur Ishmetov asosiy eksport mahsulotlaridan biri hisoblangan tabiiy gaz eksport qilinmasa, byudjetga tushum 1 trillion so'mga kamayishini ma'lum qildi. O'zbekiston 2014-yilda o'rtacha 12 milliard kub metr gaz eksport qilgan, biroq pandemiya sabab O'zbekistonning asosiy xaridorlari bo'lmish Rossiya va Xitoy uni sotib olishni keskin kamaytirdi yo to'xtatdi. Natijada bu yil gaz eksporti o'tgan yil bilan solishtirganda 78% tushib ketgan. Gaz eksporti keskin tushib ketishiga qaramasdan o'zbekistonliklar bu yil avvalgidan ham ko'ra ko'proq gaz taqchilligiga duch keldi. Gaz yo'qligi sabab O'zbekistonning bir necha joylarida odamlar norozilik bildirib ko'chaga chiqishdi. Prezident Shavkat Mirziyoyev 16 dekabr kuni yig'ilishda gaz eksportini qisqartirib, avvalo aholi ehtiyojlarini qondirish yuzasidan ko'rsatma berdi. Oldinroq mas'ullar aholini gaz bilan ta'minlash uchun ayrim tadbirkorlik turlarini undan uzgan edi. Markaziy Osiyoning gazga boy o'lkasida nima uchun gaz aholiga yetmayapti? Prezident Shavkat Mirziyoyevga ko'ra, O'zbekistonda gaz yetarli, ammo hisoblagich o'rnatilmaganligi sabab u isrof bo'lmoqda. O'zi gaz nuqtai nazaridan da shochik yo'qligi uchun shunday bo'lyapti. Agar shochiklar joyiga qo'ysak, biz o'zimizni gazimiz bemalol o'zimizga yetadi. Agar o'g'rilik bo'lmasa, noinsoflar ko'p. Prezident shuningdek uzilishlarga aholi talabining kundan-kunga ortayotgani hamda taqsimlovchi tarmoqlarning 60% eskirgani sababchi ekanligini ta'kidlagan. Farg'ona viloyatidan mustaqil tadqiqotchi Gulbahor Sultonova gaz quvurlaridagi burilishlar talablarga javob bermaydigan tarzda o'rnatilgani uchun quvur kelayotgan katta bosimni ko'tara olmayotgani va natijada yorilib katta miqdorda gaz isrof bo'layotganini aytadi. Mana zadirshkani hisobiga 850 gram kelayotgan gaz mana shu quvurni narigi boshida 50 metr masofa yo'q. 500 gram turibdi GRPSda. Hozir biz erta ham borib ko'ramiz. Endi zadirshkani hisobiga 350 gram gaz mana bu yer o'zida nima isrof bo'lyapti. Mana quvurdan hozir juda ham yomon hid kelyapti. Rezinkani baylab, sim bilan ustidan baylab qo'yishgan, chunki bu quvur u bosimni ko'tara olmay, mana bu yerdan o'tolmasdan mana shu yerda o'zida quvurdan yorilib, sizib, mana rezinka O'zbekiston Moliya vazirining sobiq o'rinbosari Abdulla Abduqodirovga ko'ra, 1991 yildan 2016 yilgacha neft va gaz sohasiga 30 milliard 700 million so'm sarmoya yotqizilgan. Katta mablag' yotqizilganiga qaramasdan gaz qazib olish hajmi tushib ketmoqda. Iqtisodchi Abduqodirovning ochiq manbalardan iqtibos keltirib aytishicha, O'zbek neft gaz shirkati 2015 yili bir yilda 46.21 milliard kub metr gaz qazib olgan bo'lsa, 2020 yilda 28.99 milliard kub metr gaz qazib olishi kutilmoqda. U raqamlar biroz bo'rttirilgan bo'lishi mumkinligi va haqiqiy gaz hajmi bundan ham pastligiga ishora qilgan. Abdulla Abduqodirov tomonidan yozilgan maqolada aytilishicha, Amerikaning mashhur Boston Consulting Group shirkati 2017 yilda O'zbekistonda suyultirilgan gaz ishlab chiqarish va metanoldan olifen olish loyihalari iqtisodga zarar bo'lishi mumkinligi haqida xulosa bergan. Hisobotda agar bu kabi loyihalar ishga tushsa, 2029 yilga kelib gaz qazib olishda jiddiy defitsit yuzaga kelishi mumkinligi aytilgan. Iqtisodchining aytishicha, bundan 3 yil oldin tayyorlangan hisobotda gaz qazib olishda hozir kuzatilayotgan muammolar hisobga olinmagan. Kuzatuvchilar hukumat bu borada zudlik bilan choralar ko'rmasa, ahvol yildan yilga yanada yomonlashishini aytishadi.